Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan bugun ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandman. Sizlarni mana shu yosh cheklaringizga ko'rib, o'sha o'zimizning yoshligimiz davrimizga boramiz-da mana bu xayollar, chiroyli bir davrlar bo'lgan. Endi hozir men mana shu fursatdan foydalanib Target xalqaro maktabi asoschisi Yuzdaka Jalilovga alohida minnatdorlik izhor etaman. Katta matonat va katta jasorat bilan bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida 5 ta mana shunday bir maktabni, xalqaro maktabni ta'sis etib, sizlarga o'xshagan yoshlarimizni kelgusida yetuk insonlar, komil insonlar bo'lib yetishishlar uchun tamal toshini qo'yib, juda katta maqsadlarni oldilariga qo'yganlar. Shuning uchun Yuzdakaga o'xshagan sizlarni ichingizda ham shunday insonlar chiqsin. Bitta narsani maslahat aytaman. Bugungi kunda mana sizlar 21-chi asr farzandisizlar-da. To'g'rimi? 21-chi asrda tug'ilgansizlar. Endi mana shu taka bilan bizani bitta yutug'imiz bor. Qaysi ma'noda? Biz mana Yuzdaka ham biz ikkita asrni ko'ryapmiz-da, tushunyapsizlar? Biz o'zi 20-chi asrda tug'ilganmiz. Lekin hozirgi kunda mana 21-chi asrda 21-chi asr avlodi bilan gaplashyapmiz. Bilyapsizlarmi? Endi masalaga o'sha kirish so'zida qiyoslama qilib berish uchun, ya'ni taqqoslashda bilinadi-da har bitta narsa. Qachonki siz bir narsani tatib ko'rsangiz, uni sho'r yoki achchiq yoki shirinligini bilasiz. Ha? Shunda farqini bilasiz. Shunga o'xshab, bugungi kunda sizlarni qanchalik darajada, naqadar baxtli ekanliklaringizni tushunishingiz uchun birgina kes, birgina misol keltiraman. Biz men masalan o'zimdan agarda misol keltiradigan bo'lsam, 1980-yilda maktabga borganman. 1980-yil. Va 90-yilda, ya'ni hali biz mustaqil bo'lmagan paytimizda, Sovet davlati paytida maktabga o'qiganman. Va 20-chi asr oxirlari bo'ladi. To'g'rimi? 20-chi asr oxirlari. Endi bizga o'qigan maktablardagi sharoitni endi sizlarga aytib berishgan bo'lsa kerak, endi ota-ona boshqa bilgan bo'lsa kerak. Bizga kompyuter degan narsani bilmas edik. Biz o'qigan paytimizda elektronika, umuman mana bu mobil aloqa vositalar bu narsalar bo'lmagan. Lekin nima bo'lgan? Bizda intilish bo'lgan, ilmga bo'lgan chanqoqlik bo'lgan. Va natijada shu narsani maslahatga aytamanki, ana shu ta'lim tarbiya jarayonida ajralib turganmiz, boshqalarga qaraganda ko'proq vaqtimizni kitob o'qishga sarflaganmiz. Va yana bitta narsani aytaman sizlarga, natijada kim mana shu ishlar bilan shug'ullansa, o'zini vaqtini birinchidan chiroyli kun tartibiga solish kerak. Kun tartibi hamma paytda kerak. Bizga mana shu narsani qilganmiz, kun tartibiga solganmiz o'zimizni, hammamizni va o'sha davrda Sovet paytida bo'lsa ham, lekin u paytda a'lochilarni alohida haligi do'stlar qachotdir deb, o'sha a'lochilarni alohida rasmlari turardi maktabda va ana shu a'lochilarni rasmlarining ichida bizni kaminaniki ham turgan. Natijada nima bo'ldi deganda, men mana shu bugungi kunga kelib falsafa doktori bo'ldim va bugunga kelib ichinglarda bilmadim endi sizlar prezident bilan gaplashgan bormisizlar ichinglarda? Qo'llarni ko'taring. Prezident janoblari bilan gaplashib, suhbatlashib, prezidentga o'zini fikrini gapirib bergan, tarixni gapirib bergan bormi ichinglarda? Yo'q bo'lsa iloyim endi bo'ladi. Tushundinglarmi? Sizlar ichida mana shunaqangi bolalarimizni chiqaramiz. Birgalashib Yuzdaka bilan, mana Shotaka bilan. Tushundinglarmi? Bo'ladi. Endi qaraylarda prezidentni huzuriga, ya'ni prezidentni oldida turib misol uchun men o'zimdan misol keltiradigan bo'lsam, 2 soat gapirganman prezidentga, prezident mani 2 soat tinglagan. Endi prezidentni oldida shunaqa chiqish uchun nechadir million dollar bersangiz, men dollarim bor,
Lekin ben prezidentni oldiga olib chiqib qo'ying desangiz, olib chiqib qo'yishadimi? Bo'ladimi shu narsa? Millionlar bor dollarlar, siz aytasizki, "A siz nimani gapirasiz? Prezidentga nimani gapirasiz?" Ama Samarqandda İmom Buxoriy hazratlarining tarixlarini gapirib berganman va muzeyni taqdimotini olib borganman. Va ikkinchi obyektimiz o'sha imonida hadis ilmi maktabi bo'lgan. Hadis ilmi maktabini taqdimotini ikkita, ya'ni İmom Buxoriyning muzeyi va hadis ilmi maktabiga 1 soat 1 soatdan 2 soat vaqt ketgan. Taqdimot. Va prezident janoblari rahmat deganlar. Endi nima uchun shunaqa bo'ldi deganda, qanday shu darajaga yetdi deganda ilm bilan yetdi. Vaqtida olingan ilm va qizg'anilgan, vaqt qizg'anish bo'lish kerak. Sizlarda ham shu narsani ko'rishingiz kerak. Behuda narsa bo'lish kerak emas. Vaqtni biz qizg'anishimiz kerak. O'zimizni ustimizda ko'proq ishlasak, shunaqa darajaga yetamiz. Men masalan o'sha 90-yinchi yilda Toshkent Islom institutiga qabul qilingan bo'lsam, keyin 93-yinchi yilda Misr Arab Respublikasi Al-Azhar universitetiga tahsil olishga ketdim va u yerda ham talaba bo'lib turib O'zbekiston tomonlama qo'llab-quvvatlanib O'zbekiston radiosida muxbir bo'lib ishlaganman, jamoatchi muxbiri bo'lib ishlaganman O'zbekistonni va u yerda Misr Arab Respublikasi teleradio kompaniyasiga ishga kirgan. Ham o'zim o'qib turgan paytimda, demak 3 ta lavozimda ishlaganman. Bu tarjimon, muharrir va boshlovchi. Tushunyapsizmi? Bu nimaga shunday bo'ldi degan paytda ana shu vaqtida olingan ilm va hokazo shu narsalarni YouTube'i mana ana shu darajaga olib chiqdi. Komil inson bo'lishning sirlari, to'g'rimi? Komil inson deganda kimni tushunamiz? Qaysi inson komil hisoblanadi? Kim aytadi? Qanday odam kamolatga erishadi, bilasizmi? İlimli. Ha? İlimli. İlimli inson. İlimli inson kamolatga yetadi. Shuni o'zi yetadimi ilimli bo'lish? Qismi. İlimli tarbiyali. Yaxshi tarbiyali, ilmli, yaxshi, yana hamma tomonlama kuchli bo'lish kerak. O'z sohasi mutaxassis bo'lish. Hozir endi qaranglar, shuni biz sizlar bilan bitta formulaga solamiz. Hozir sizlar mana xalqaro maktabda o'quvchilarsizlar, to'g'rimi? International school-da, to'g'rimi? Shuni o'quvchisizlar. Endi qaranglar, buni 100% ga oladigan bo'lsak, komil inson bo'lish uchun 100%likka oladigan bo'lsak, aynan shaklda. Shuni o'rtasidan bo'lsak, 50%ini sizlar amalga oshirib bo'ldinglar. Nima bilan? Yo, o'quvchi bo'ldinglar. O'quvchi bo'ldinglar va 50%ni ichida o'sha targetni, masalan, o'quvchilar bo'ldinglar, 50% ichida nimalar bor? Maktabdan nima olasizlar siz? İlim olasizlar, to'g'ri, yana tarbiya olasizlar, yana ibrat, yana tarbiya etildi, maqsad, yaxshi, yana sog'lom fikrlash, to'g'ri, yana shaxsiy nima? Shaxsiy rivojlanish, to'g'ri. Саморазвитие. Саморазвитие, то'g'ri. Yaxshi. 50% ga sizlar hozirgi kunda qo'lingizga kiritib bo'ldingiz. Komillikni 50% ni qo'lingizga kiritib bo'ldingiz. Ha? Endi keyingi 50% nimalardan iborat, bilasizmi? Endi qaraydi, masalaga bu narsani formulaga solinganini aytib beramiz. 50 sizlarda bor. 50 bor. Lekin 50 ni nima qilishimiz kerak? Rivojlantirishimiz kerak. Va 50 ni 50 ga qozonishimiz kerak, o'z 50 ga qo'lga kiritishimiz kerak. 50 bizda hali yo'q. Tushundingizmi? 50 ni bizga olishimiz uchun o'zimizni ustimizda ko'proq ishlashimiz kerak. Va unga intilishimiz kerak va 50 ni nima ekanligini tushunib olishimiz kerak o'z aslida. Agar masalan mana aylana shaklida oldik, o'rtadan bo'ldik, 50 50 turdi. Shu 50 sizlarning qo'lingizdagi bor, qo'lingizda hammangizda bor 50 targetga kirganingiz uchun sizlar 50% ishlab bo'ldingiz. Komillik sari 50% bor. Endi uni 50 ni misol uchun 10 10 ga bo'lib chiqadigan bo'lsak,
yaşlar dikkat bilen tinglaydi. 10% misol uchun mana hali 4 ni kesamiz, to'g'rimi? Aynan shunday. Mana kesdikda 10 yozdik. Endi bu yerda yozish imkoniyati bo'lmagan uchun, lekin tasavvur qildinglar. 10% bilasizmi? Odob, axloq. 5-5 kan. Sizlar aytishingiz mumkin. Maktabda hozir biz aytdik-ku, tarbiya deb. Maktabni ichida olinayotgan tarbiya ko'pincha nima bo'ladi? Shu maktabning hududida bo'lib qoladi-da. Tushundingizmi? Lekin haqiqiy odob, axloqlar odob bilan axloqlar maktabdan tashqarida ko'rinadi. Tushundingizmi? Haqiqiy bolani odobi, axloqi tashqarida ba'zida narsalar bilan mana yig'ib qolasizlar-da, ha? Tashqariga chiqasizlar. Tashqariga chiqqan paytingizda ana u yerda sinaladi o'zi odobingiz va axloqingiz. Tushundingizmi? Maktabda emas. Maktabda sizlar bilasizlar, ramkada o'qituvchilar bor. Sizlarni doimiy ravishda nazorat qiluvchilar bor. Tushundingizmi? Endi u odob, axloq deganda nima tushunamiz? Tashqaridagi odob, axloq deganda nima tushunamiz? Nima uchun u 10% ga kiryapti? Sizlarni komillik sari ketadigan 10% ga. Bilasizmi shuni? Shuni tushunib olishingiz kerak sizlar. Tashqarida qanday bo'lish kerak inson? Muomala jihatidan yana ham sizlarga osonroq bo'lishini aytaman. Odob, axloqni teskarisi nima bo'ladi? Odob, axloqni teskarisi. Unga zid. Odobsizlik nima bilan paydo bo'ladi? Odob, odob, axloq bilasizlarmi? Har bitta insonni kamolotga yetkazish uchun inson birinchi galda bilimli bo'lishi mumkin. Ingliz tilida shunday gaplashadi, o'zbek tilidan ham zo'r gaplashadi. Tushundingizmi? Zo'r gaplashadi. Lekin uni axloqi va odobi tashqaridagi yurish-turishi bilan ma'lum bo'ladi. Tushundingizmi? Birinchidan, tashqariga chiqqandan keyin, misol uchun ko'chaga chiqdi, maktabdan chiqdi. Mana boshlanadi. Qo'l mundoq. Tushundingizmi? Yurishlar o'zgaradi. Keyin so'zlar o'zgaradi. Ma'naviy jinoyatlarga yo'l qo'yiladi. Ma'naviy jinoyat nima bilasizlar? Ma'naviy jinoyat nima? So'kish. Buxorodanmisiz? Buxoro, ko'rdingmi? Sheva ketdi, so'kish, so'kish. Toppa to'g'ri. Ayniqsa buxoroliklarga yarashmaydi. Tushundingizmi? Chunki Buxoroi Sharif, Buxoro, buxoriylar yurti. Tushundingizmi? Ayniqsa sizlarga yarashmaydi. Hammaga ham yarashmaydi, lekin Buxoroni mavqei boshqacha. Butun dunyoda Toshkentni tanimaydi. Tushundingizmi? Surxondaryoni, Qashqadaryoni tanimaydi. Lekin Buxoroni taniydi, hamma taniydi. Shuning uchun sizlarga bo'lgan munosabat boshqacha bo'ladi va shuni biz hammamiz Buxorodan bo'lmasak ham, lekin tashqariga chiqqanda nima qilamiz? Maqtanamiz, biz Buxoriylarmiz deymiz. To'g'rimi? Buxoriylarmiz degandan keyin nima bo'lish kerak? Buxoriylarga mos bo'lishimiz kerak. Buxoriylarga mos bo'lishimiz kerak. Ma'naviy jinoyat shundan iboratki, sizlar bugungi kunda necha yoshlar hozir? Mana shu yerda o'tirganlar. 15-16 sizlar. 17 ham bor. Odob, axloq qanchalik darajada kerak? Qachonki inson odobli bo'lsa, maktabda qanday xatti-harakat qilib yurgan bo'lsa, tashqarida ham xuddi shunday xatti-harakatda bo'lish kerak. Tushundingizmi? Mana bu yerda ustozingizlarni hech qachon gapini bo'lmaysizlar, to'g'rimi? Ustozga juda ham bir ehtirom bilan yondashasizlar. O'zaro bir-biringiz bilan gaplashayotgan paytingizda, suhbatlashayotgan paytingizda baribir nima bo'ladi? Odob, axloq qoidalariga rioya qilasizlar. Xuddi shu narsani nima qilishimiz kerak? Tashqarida ham shu narsa davom etish kerak. Va shu bilan birgalikda maktabda aytilmagan so'kinishlar tashqariga chiqqandan keyin boshlanishi kerak emas. Agar sizlar komil inson bo'lishni xohlasanglar, komil inson bo'lish xohlasanglar, odob va axloqqa juda ham katta e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Shu bilan sizlar nima bo'lasizlar? 60% ni qo'lga kiritasizlar. Keyingi 60% bilasizlarmi nima? Keyingi 60% keyingi 60% madaniyat va farosat. Boya kimdir farosat deb gapirdi? Madaniyat, ha? Sizmi?
Ha, yana Buxoro mi? Maşallah. Madaniyat ve farosat. Madaniyat ve farosat. Keyingi 10%. 70% ga chiqyapmiz. Tushunyapsizlarmi? Ana shu madaniyat bilan farosat nima uchun kerak bizga? Nima uchun kerak? O'zimizni qanday tutishimiz, qanday holatda bo'lishimiz, qanday fikrlashimiz. Qaranglar, o'zi mana sizlar kap-katta yigit qizlar bo'lib qolsizlar. Madaniyat so'zining lug'oy ma'nosi nima o'zi bilasizlarmi? Madaniyat so'zining lug'oy ma'nosi nima? Madaniyat. Madaniyat nima? Tarbiya? Yo'q. Madaniyat, yo'q, qarang. Yaxshilab tushunib olinglar. Madaniyat so'zining lug'aviy ma'nosi bor, istilohiy ma'nosi bor. Siz istilohiy ma'nosini aytyapsiz, men lug'aviy ma'nosini so'rayapman. Xo'p, yana ham sizlarga osonroq bo'lish uchun qaysi tildan olingan madaniyat? Qaysi? O, maşallah, mana qizlarimiz Xudoga shukr arab tilidan olingan, to'g'ri. Nima ma'noni bildiradi? Saudiya Arabistonida juda mashhur shahar bor, Madina degan. Hammalar orzu qilasizlarmi axir o'sha yerga borishga? Madinaga borib kelganlar bormi ichingizda? Borib kelganlar bormi? Ana bor ekan. Madinada bo'lganmisiz? Maşallah. Qaysi yili borgansiz? Shu yil. Ana 2 kishi borgan ekan, rahmat. Ana 3 kishi ekan, o'x. Yaxshi. Barakalloh. 4 kishi ekan, maşallah. Yaxshi. Mana Madinaga borib keldinglar. Xo'p, yoki bormaganlar ham. Madina so'zini lug'aviy ma'nosi nima? Nima? Shahar. Voy, Xudoga shukr. Mana bor ekan-ku. Shahar. Demek, madaniyatli bo'lish degani, tushundinglarmi? Tegida lug'aviy ma'nosida shaharli bo'lish degani. Shaharli bo'lish deganda, tushunyapsizlarmi? Shaharda odam shaharli bo'lgandan keyin nima bo'ladi? O'zini ana shu shaharga mos va xos bo'lishini ta'minlash kerak. Tushundinglarmi? Shaharda yurish-turish odob-axloqi bor o'zi. Yurish-turish bor shaharda. Shaharlikka mos va munosib bo'lishingiz kerak. Madaniy bo'lishingiz kerak. Va shu madaniylik sizni madaniyatingizni oshkor etadi, tushundingizmi? Chunki misol uchun mana madaniyat deganda qaranglar. Ertalab turganingizdan keyin, to'g'rimi? Bet-qo'llarni yuvasiz, boshqa qilasiz, ota-ona bilan so'rashish bor, ko'rish, so'rashasiz. O'sha so'rashni ham o'zini madaniyati bor-da. To'g'rimi? Chunki siz otangizga o'zingizni oshnangizga murojaat qilgandek, ota salom. Hay, demaysiz-u. So'rashni nimasi bor? Madaniyati bor. Assalomu alaykum, otajonim. Assalomu alaykum, validai muhtaramam. Validai sulton. Tushundinglarmi? Ana shunaqa qilib turib, uni so'rashni nimasi bor o'zini? Madaniyati bor, baraka topkunlar. Shuning uchun u faqatgina so'rashda emas, keyin nima qilasiz? Nonushtaga o'tirasiz. Nonushtaga o'tirganda ham, nonushtada ham o'zining madaniyati bor. To'g'rimi? Sezasizlarmi o'zingizlarni oringizda ham sezib qolasizlarmi? Shu mana o'zi oshxonada ekanmiz, oshxonada o'tirganda qilib chappillab yeyishlar bor-a? Bormi yo yo'qmi? Bor-ku qattadir, to'g'rimi? O'sha narsa madaniyatsizlikka kiradi. Tushundinglarmi? Taomlanish madaniyati bor. Taomlanish madaniyatini ham nima qilishimiz kerak? Rioya qilishimiz kerak u. Mana shu madaniyatga. Har bitta masala, hatto so'zlashuv madaniyati bor. Ilm olish madaniyati bor. Ilm olish madaniyati bor. Ana shu madaniyatga biz juda ham nima qilishimiz kerak? E'tibor qaratishimiz kerak. Endi madaniyat bilan farosat bittada turibdi, bir-biriga yaqin bo'lgan masala. Chunki farosat ham juda ham zarur masala, farosat kerak. Farosat juda ham zarur. Masalan, bitta sizlarga misol keltiraman. Bir podshohning davrida, boya esladik shuni. Bir podshohning davrida podsho tush ko'ribdi. Eshitgan bo'lsanglar kerak, sizlarga takror bo'ladi eshitganlarga. Podsho tush ko'ribdi-da, vazirni chaqiribdi.
Ben tuş gördüm, tuşumda tişlerimi hemen tokulup bir de tişim koptu. Bunu tabiri ne dedi? Haligi vazir, vazir. Podshohi olam, sizni bütün qarindosh urug'laringiz o'lgandan keyin siz ham o'lar ekansiz. Dedi. Shunda podshoh meni ham o'limga hukm qo'yardi bu deb turib, ikki marta qarsayni urib, jallodni chaqirar ekan. Tushundingizmi? Keyin boshqa vazirni chaqirgan. Agarda mana shu vazir farosatli bo'lganda shunday gapirish kerakmidi? Keyingi vazir nima degan bu savolga? Podshohi olam, siz qarindosh urug'laringiz ichida eng uzoq yashaydigani bo'lar ekansiz. Oo, mashaalloh, to'n keltiringlar bunga. O'sha gapni o'zi aslida. Tushundingizmi? Gap bir xil, mazmun bir xil. Baribir qarindosh urug'dan keyin o'lasan degan gap, u ham shu, faqat uzoqroq yashar ekansiz hammadan, hamma qarindoshingizning ichida siz uzoq yashar ekansiz desa, demak to'n keltiring deyapti. Bu yerda nima ishladi? Vazirni farosat ishlari. Tushundingizmi? Shuning uchun mana shu narsalarda biz nima bo'lishimiz kerak ekan? Peshqadam bo'lishimiz kerak. Endi yana 70 tani oldikmi? Agarda shuni bo'lsa 70 ta oldik. Endi yana 10 ta bor. Bilasizlarmi yana nima u? Endi biz 80% ga chiqishimiz uchun bizda eng asosiy narsa 80% ga chiqqan paytimizda bizda tafakkur va notiqlik rivojlangan bo'lish kerak. Tafakkur. Tafakkur. Tafakkur shundan iboratki, masalan aytaman, har bitta so'zning o'zini nimasi bor? O'zagi bor va mohiyati bor va uni qanday nima bilan topamiz? Tafakkur bilan topamiz. Bugun biz hozir Shuhrat aka Target xalqaro maktabida o'tiribmiz, to'g'rimi? Hop, menga kim aytadi o'sha hozir shu savolimga javob bersa, men maxsus bitta sovg'a jo'nataman. Va'da. Mana shu savolimga javob bersa, o'zimning bitta sovg'am bor, saqlab o'tirgan. O'sha sovg'amni beraman bularga. Demak, mana biz hozir xalqaro maktabda o'tiribmiz. Maktab so'zining lug'aviy ma'nosi nima? Maqsad. Qo'l ko'tarib, iltimos qo'l ko'tarib, chiroyli menga murojaat qilinglar, men eshitasiz. Qani, o'rningizdan turib. Ilm olish dargohi. Ilm olish dargohi. Hop, yana takrorlayman. Hozir. Yana takrorlayman. Istilohiy ma'nosi nima? Siz istilohiy ma'nosini aytdingiz. Menga lug'aviy ma'nosi kerak. Nima uchun uni so'rayapman? Boyiga 80 ga chiqishimiz uchun tafakkur. Tafakkur. Tafakkur kerak. Tushundingizmi? Tafakkurni rivojlantirishimiz kerak. Ko'ryapsizlarmi qancha ishimiz bor ekan hali? 50 ni olib qo'ydik, lekin hali 50 ga chiqishimiz uchun ishlashimiz kerak hali. Shuning uchun lug'aviy ma'nosi. Lug'aviy ma'nosi. Hop. Arab tilidan olingan so'z. Hop. Partin? Rahmat, rahmat, yaxshi fikr. Yana kim aytadi? Qani, marhamat. Arab tilidan olingan yozish. Nima degan? Maşallah, bir dakika gelin, çıkayım. Çıkayım. Yok et, çıkayım. Tabrik Yılma. Özünüzü tanıştırayım, özünüzü. Hemen tanıydı mı sizi? Oktan Mahşut. Hı. Kayıtla. Samarkand'dan. Samarkand'dan. Bir de yuvat balı okuyup mı? Yaşı, şu yuvat balı okuş gördüğü lan paydasını. Yuvat balı okuşumuz gereği de hemen biz. Tushundingizmi? O'qishda degan yotib olib o'qi deydi-yu. Samarqand qayerdan? Nurobod tumani Jonqishlardan. Nuroboddan. Oo, mashaalloh. Nur ala nur ekan. Katta rahmat. Ismingizni yana qaytarib oling. Xushnud. Xushnud. Xushnudga meni va'da qilingan sovg'amni yetkazamiz. Men bugun o'zimni mashinamda kelmaganim uchun qolib ketibdi. Sizga yetkazamiz Xushnudbek. Maylimi? Katta rahmat. Ana. Hozirgi hozirgi Xushnudbek bor-u, o'shandan ham o'tib keting. Tushundingizmi? Xushnudbek bilasizmi? Kuzatasizmi? Xushnudbek bor, bloger. Ha, tanimaysizsan? Bo'ldi, undan ham o'tib keting. Mayli, tanimasangiz ham undan ham o'tib keting. Xo'p. Rahmat sizga Xushnudbek. Rahmat. Tafakkur, tafakkurni kerakligini sababi shundan iborat. Har bittangizga o'zingizga vazifa yozib olinglar.
O'zingizlar miyalarga yozinglar. Har bittangiz o'zingizlarni masalan mana siz chiqing. Bu yerga chiqing. Ismingiz yeting? Nurbek. Nurbek. Nurbek, ha? Nurbek, ismingizni kim qo'ygan? O'sha uyimdagilar, yaqinlarim. Yaqinlar qo'ygan, qo'ygan, ha? Bobom qo'ygan. Bobom, boboyingiz qo'ygan, qo'yganlar. Nurbek maqsad nima u qo'yishdan? O'zi lug'aviy ma'nosi keladigan bo'lsa, o'sha nurli avloddan bo'lgan, iqbol parlog' bo'lgan deylar, ya'ni nurli. Maqsad o'sha nurli inson. Nurli. Ha, mening ismim Nur Iymon. Meniki. Iymonni nuri. Doimiy ravishda iymonni nuri uni tark etmasin deb qo'yishgan. Tushundingizmi? Va bu nima uchun so'raldi? Tafakkurning maqsadi shundan iboratki, har bitta yosh unga qo'yilgan ism nima uchun qo'yilgan va ismning ma'nosi nima, mazmuni nima ekanligiga agarda urg'u berib shuni o'rganishni boshlasa, shunda tafakkurga nima qiladi? Qadam qo'ygan bo'ladi. Tushundingizmi? Tafakkurga qadam qo'ygan bo'lamiz. Ya'ni o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni ham nima qilishingiz kerak? Bazasini miyada shakllantirishingiz kerak. Shunda siz tafakkur egasi bo'lasiz. Tushundingizmi? Rahmat Nurbek, rahmat sizga. Rahmat. Endi qaranglar. Mana shu Nurbekka o'xshagan hammamiz, tushundingizmi? Hammamiz o'zini ismi bo'yicha agarda ota-ona bilan ko'rishish mana shu shanba oldi o'rtasida ko'rishadiganlar bo'lsa, yotoqxonadagilar ko'risha olmasligi mumkin. Lekin telefon orqali gaplashganda ham ana shu o'zini ismi nima uchun qo'yilganligi va uni ma'no mazmuni nima ekanligini bilib shu narsani anglagan har bitta yosh tafakkur qilishni boshlaydi. Tushundingizmi? Endi misol uchun nima uchun biz maktabni so'radik? Sizlar mana maktabda hozirgi kunda o'quvchisizlar, to'g'rimi? Lekin sizlarni tafakkuringizlar ishlash kerak. Men nima qilib yuribman o'zi maktabda? Nima uchun maktabni mana bular aytdi, yozish dedilar. O'zi yozmoq fe'li kataba. Katabani agarda bilsangiz, katabani o'rgangan bo'lsangiz, kataba yaktubu maktubun. Maktubda nima bo'ladi? Albatta yozuv bo'ladi. Shodagi ko'rdingizmi? Demak, bizda bolalarimiz bilan ko'proq suhbatlarni o'tkazishimiz kerak. Tafakkurga yonlashib, yondashishimiz kerak. Mana shu masala, chunki har bitta yosh maktabni sezish kerak. Maktab qanaqa dargoh ekanligini bilish kerak. Kataba yaktubu maktubun, bu maktubun, maktabun degan narsa, mana maktab va maktub bir-biriga yaqin, to'g'rimi? Maktab deganda yozib o'tiradigan joy degan. Tushundinglarmi? Yozib o'tiradigan joy. Chunki maktabda biz nima bilan shug'ullanamiz? Yozuv bilan shug'ullanamiz. Yozamiz. Shuning uchun ham joy. Hatto misol uchun mana bitta misolda jalasa yajlisu majlisun deymiz-a, majlis. Majlis degani nima degani bilasizlarmi? Majlis. Yig'ilish. Yig'ilish. Bizani xalqimiz juda ham yaxshi ko'radi majlis qilishni. Sizlar uni haqqi mislam bo'ldi-ku? Majlislar ko'payib ketdi-da oxirgi paytlarda, bilasizlarmi? Shunaqangi bo'lib ketdiki, yaqinda bitta joydan eshitdim. Telefon qildim hokimiyatga, bitta vakilini so'radim-da, qachon gaplashamiz shu vakil bilan desam, aka u kishi majlisdan chiqib, majlisga kirib ketdilar dedi. Keyin namuncha bu majlis ko'payib ketdi desa, ha, o'zimiz ham sezyapmiz, majlislar ko'payib ketdi oxirgi paytda, shuning uchun majlislarni qisqartirish bo'yicha ham bitta majlis o'tkazmoqchimiz deydi. Tushundinglarmi? Shuning uchun bir tane narsani yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Majlis degani bu ham qaysi tildan? Arab tilidan. Jalasa degani o'tirmoq degani. Tushundinglarmi? Jalasa yajlisu o'tirmoq. Majlis degani o'tiradigan joy. Majlisda faqat o'tirasiz-da, soatlab. Tushundingizmi? Shuning uchun mana bu narsani nima uchun men sizlarga misol qilib keltiryapman? Anu 80% ga chiqishimiz uchun tafakkur kerak. Tushundinglarmi? Tafakkur kerak va ikkinchisi nima edi yonidagi? Yonida nima dedim men? Tafakkur bilan nima dedim? Ha? Mana eshitib o'tirishgan ekan, notiqlik dedim. Chunki tafakkur bo'lgandan keyin insonda nutq, bilasizlarmi, rivojlanish uchun tafakkur kerak. Tafakkur qachon paydo bo'ladi? Kitob o'qiganda paydo bo'ladi. Hech qachon siz kitobsiz tafakkur qila olmaysiz. Kitob, chunki ko'p kitob o'qigan odam tafakkur qiladi. Izlanadi miyasida.
miyasidagi fayllarni u yoqqa bu yoqqa nima qilib ko'radi. Ha, bunaqamidi, katta bayakda bu majlisim, majlisim. Mana shunaqa narsani nima uchun qiladi? Mana bu yerda tushundinglarmi? Miyasida turgan narsani varaqlaydi, kitobni varaqlaydi. Kitobni ko'p o'qigan bo'lsa, unda notiqlik paydo bo'ladi. Mana sizlarga aytib qo'y. Bugungi kunda qanaqadir treninglar paydo bo'libdi, shotaka treninglar. Bir qop yong'on olib kelar ekan. Hamma o'tirganlar borki, o'shalarga ikkita-ikkitadan yong'oq beryapti. Og'zingizga solinglar deyapti ikkita yong'oqni. Xamyakka o'xshab ikkita yong'oq nimada bo'ladi? Og'zda bo'ladi. Endi gapir deyapti. Notiqlik san'atini eshitganmisizlar, ko'rganmisizlar? Endi-da qarang, u nima yarim soat yong'oq chaynagan bilan odam notiq bo'lib qolmaydi. Tushundinglarmi? Notiq bo'lish uchun ko'proq kitob o'qishimiz kerak. Va o'zi meni tavsiyam e'lon qilinglar. Mana misol uchun bitta badiiy bitta kitob e'lon qilinglar-da. Shu badiiy kitobni masalan mana o'tgan kunlar deylik. O'tgan kunlar desak, mana bu bolalar ba'zilari kinosini ko'rgandi. Esda nima qoldi shu o'tgan kunlardan? Maqsad nima o'zi? Desiz? Bular kimni eslaydi? Otabek bilan Kumush eslaydi va anu Zaynab eslaydi. Go'yoki o'sha masala u yerda. O'zi aslidagi o'tdagi eslangan tarixiy voqea va hokazolar boshqa masala berdi. Nima yetishmayapti? Tafakkur yetishmayapti. Shuning uchun 80% ga nima chiqolmaymiz. Endi oxirga yetkazib qo'yaylikmi? 80% mana kitob o'qiganingizdan keyin, tafakkurli bo'lganingizdan keyin nima bo'ladi? Nutq. Chunki kitob qancha ko'p o'qisangiz, lug'at boyligi oshadi. Va siz bittasi kelib, misol uchun mana ko'chalarda ko'ryapsizlarmi hozir blogerlar nimalar shunda kelyapti-da yuribsiz, yurayotgan paytingizda shunda mikrofonni beryapti-da. Mana shu savolga nima deysiz? Haligi yosh bola talaba endi bilinib turib talaba. Ha, anaqa de, nima desam ekan deb turibdi-da. Nima uchun shunaqa deydi? Chunki nima yo'q. Notiqlik yo'q, tafakkur yo'q. U nimadan paydo bo'lardi? Kitob o'qishdan. Kitob o'qimadimi? Unda nutq rivojlanmaydi. Va bolalarni o'zini o'ziga qo'yib berish kerak. Misol uchun mana siz o'tirasiz yoki chiqib ketasiz, bolalar mikrofonni olish kerak edi. Xuddi shunaqa trening o'tib berish kerak. Bolalar. Bolalarni o'zi o'tsa nima bo'ladi? O'zini usti ishlaydi. Tushundinglarmi? Va tafakkurga xohlasangiz, xohlamasangiz majbur bo'ladi tafakkurga qarab yurishga, notiqlikka qarab yurishga. Endi qaranglar. 80 ga chiqdikmi? 90 bilan 100 qolyapti. 90 bilan 100 bilasizlarmi nima ekanligini? Aqllar roziligi. Odob axloqlik bo'ldik, ha? Madaniyatlik bo'ldik, farosatlik bo'ldik, notiq bo'ldik, tafakkur qiluvchi bo'ldik. Nima yetishmayapti yana? Yana 20 ga nima yetishmayapti? 10 ga. Ha? Yaxshi, yaqin qoldingiz. Intilish. Qani hozir mana? Amal qilish. To'g'ri. Amal qilish. To'g'ri. Lekin yaqin keldinglar hozirgi savol javoblarda. Birinchi masala endi mana shuncha narsaga ega bo'lishni xohladingiz, yuribsiz, odobli bo'ldingiz, axloqli va hokazo, hokazo, hokazo. Va demak, intizom degan kim intizom dedi? Intizom kim intizom dedinglar-ku? Shunga yaqinroq masala. Demak, nima bo'lishimiz kerak? Endi o'sha 50% maktabdagi va undan keyingi foizlarni siz nima qildingiz? Oldingiz, shungacha egalladingiz. Endi ana shu foizlarga siz aytgandek nima qilishimiz kerak? Birinchidan amal qilishimiz kerak. Uni doimiy ravishda miyamizda saqlashimiz kerak va shu bilan birgalikda boy yuqorida ozgina masalaga aytib o'tdim. Tartib, intizom ham bu yerda bo'lish kerak, tartibli, intizomli bo'lish kerak va shu bilan birgalikda har bitta komil insonlik, komil inson bo'lishga intilayotgan yosh o'ziga birinchidan nima bo'lish kerak? Talabchan bo'lish kerak. Bo'ldi, men 770 o'tkazib qo'ydim o'zimga, 80 o'tkazib qo'ydim deb turib tashab qo'ysa bo'lmaydi. Talabchan bo'lish kerak. Qaysi ma'noda? O'sha endi olingan 80% ni nima qilish kerak?
ustida ishlash kerak. Endi shunda ishlagandan keyin 90% ga erishdi va oxirgi 10% qoldi. 10% qoldi. Nima qoldi? Ha, shunga yaqin toppa to'g'ri. Ismingiz kim? Xonazimxon. Xonazimxon? O, mashalloh. Qaranglar, chiroyli ismlari bor ekan, mashalloh. Endi qaranglar, juda ham yaqin keldilar, chunki mana mantiqiy o'ylab shunga to'xtamga keldingiz menimcha. Endi oxirgi narsa yosh yigit yoki qiz endi nima bo'lish kerak? Yetakchilikni shakllantirish kerak o'zida. Yetakchilikni endi u komil qachon bo'ladi? Qachonki u komil kamolatga erishgandan keyin boshqalarga o'rnak bo'lish kerak. Tushundingizmi? O'rnak bo'lish kerak va u yetakchilikni qo'lga olish kerak. Liderlik. Liderlik qobiliyatiga ega bo'lish uchun harakat qilish kerak. Nimaga? Chunki u lider bo'lish uchun qadamlarni bosib qo'ydi, mehnat qildi. Tushundingizmi? O'sha darajaga yetdi. Notiq bo'lgandan keyin, ha? Tafakkurli bo'lgandan keyin, odob bo'lgandan keyin, axloq bo'lgandan keyin, tushundingizmi? Juda ham shunaqa darajaga yetgandan keyin u endi o'zida har bitta yoshda bor u narsa. Lekin uni nima qilish kerak? Yaxshilab yosh yigit o'ziga mana talabchan bo'ldi-ku. Talabchan bo'lgandan keyin chiqadi-da u liderstvo. Tushundingizmi? Liderlik maqomi u, katta maqomi. Va maslaga yetib qo'yi, ayni kim mana shu hozirgi aytib o'tgan foizlar 100% ga chiqqandan keyin maslaga ayta olaman, ana shunday odamlar kamida vazir bo'ladi. Tushundingizmi? Kamida vazir bo'ladi va eng ko'pida maksimum prezident ham bo'lishi mumkin. Maslaga yetib qo'yi. Endi mana shu targetni o'qiyotgan yoshlar, o'quvchilar o'ziga juda ham katta maqsad qo'yish kerak. Maqsad qo'yish kerak. Tushundingizmi? Maqsadni yuqori olish kerak. Eng kamida vazir bo'laman degan narsani maqsad qo'yish kerak. Bilasizlarmi, askarlar nima deydi o'ziga vazifa qo'yadi askarlar? Haqiqiy askar kim bo'ladi? Bilasizlarmi? Yo'q, o'ziga yuqori darajadagi maqomni qo'yadi. Chunki bizda shunaqa gap bor, agarda askar general bo'lishlikni orzu qilmasa, u haqiqiy askar bo'la olmaydi. Tushundingizmi? Tushundingizmi yo tushunmadingizmi? Sizlarda ham ruhiyat baland bo'lish kerak. Ruhiyat, har bittangizda ruhiyat baland bo'lish kerak. Sizlar Amir Temur avlodisizlar. Tushundingizmi? Sizlar Buxoriyning avlodisizlar, Termiziylarning avlodisizlar. Tushundingizmi? Jaloliddin Manguberdining avlodisizlar. Jaloliddin Manguberdi, mug'ullarni shunaqangi sayratib yuborgan, bilasizlarmi shuni? Ko'rib qochib ketgan. Ayniqsa Temujin, Chingizxon nima degan? Qani edi agarda degan, mana shunga o'xshagan 10 ta o'g'lim bo'lganda deydi, dunyoni zab ketardim deydi. Tushunyapsizmi? Chingizxon havas qilgan. Jaloliddin Manguberdiga Chingizxon havas qilgan. Agar shunga o'xshagan 10 ta askar paskar kerak emas deyapti. 10 ta Jaloliddin meni o'g'lim bo'lganida degan, butun dunyoni zab ketardim degan. Yuzlab, minglab, millionlagan askarlarini Jaloliddinga ko'ryapsizlarmi, teng qo'yibdi. Ana shunday bo'lishimiz kerak biz. Bizni maqsadimiz shunday bo'lish kerak. Vatanimizni hech kimga bermaydigan shunaqangi yetuk kadrlar bo'lib yetishimiz kerak. Maslaga yetib qo'y. Ertaga yetib qo'y sizlarga. Ertaga sizlarni gardaninglarga tushadi davlatni boshqarish. O'zbekistonni boshqarish. Sizlar boshqarasizlar. Bizni vaqtimiz tugaydi, o'tadi. Tushundingizmi? Chunki vaqt baribir oliy hakam deydi, to'g'rimi? Har qanday holatda biz yoshimizni yoshab, oshimizni oshab bo'lganimizdan keyin davraga kim chiqadi maydonga? Kim chiqadi? Sizlar chiqasizlar. A sizlar esa yarimchalik bo'lib chiqadigan bo'lsanglar, kechirasizlar, yana kimnidir keng oyog'i bo'lib yurasizlar. Tushundingizmi? Shuning uchun mana shu narsaga e'tibor qaratishingizni men istab qolaman. Va eng asosiy masala shundan iboratki, bugungi kunda mana shu target xalqaro maktablari respublikada namunaviy maktab bo'lishga intilayotgan maktab hisoblanadi. Shunday ekan, sizlar har bittangizlar o'zingizlarga savol beringlar. Men mana shu maktabda o'qib turib, mas'uliyatim qanday bo'lyapti? Men shu maktabga loyiq farzand yoki loyiq o'quvchi bo'la olayapmanmi?
ko'chada meni ko'rgan paytda mana targetni mana shu o'quvchisi deb turib hamma havas bilan qarashligi uchun men o'zimga qanday talablarni qo'yishim kerak? Qanday tarbiya bilan tarbiyalanishim kerak? Ustozlarga mening hurmatim qanday bo'lishi kerak? İlimge bugün hürmetim kendiye buluş gereği. Bir günde neşte kitap okudum uzı. Kimlerle dur muhakeme kıyandan göre bitti kitap okup koysam yaşı bulmaz mıydı? Degen nasanı koyup her bitti ilan yüzüyle bu targetin yüzü hesaplanır. Şunu değil mi? Şunun için maslarge otalarca maslahatım. Şunun ibaret ki ilahım bana şu target halkara mektabını bitiriyle. Bitirganda ham shunday bitiringlarki, kamida 3 ta tilni biladigan bo'lib bitiringlar. Hammasilarni ko'rgan paytda lol qolsin. Sizlar xalqaro darajadagi top 100 talikka kamida deyapman. Top 100 talikka kiruvchi universitetlarga ilohim o'qishlarga kiringlar. Lekin kirgandan keyin vatanni hech qachon unutmanglar. Chunki vatan sizlarga qarab turibdi. Shuncha bilimlarni olib, juda ham yaxshi yetuk mutaxassis bo'lib O'zbekistonni rivojlantiradigan faqat sizlar. Boshqa hech kim emas. Shuni bilinglar. Tushundinglarmi? Sizlarga biz bugungi kunda bizni mana shu biz o'rta yosh bugungi kundagi o'zbekistonliklar sizlarga qarab turibdi. Ertaga shu bolalarimiz O'zbekistonni osmonini qanday qiladi? Musaffo qiladimi? Yo, bulutli qiladimi? Chunki bugungi kunda O'zbekistonga ko'z tutganlar ko'p. Tashqi dushman ko'p. Lekin u tashqi dushman qachon chekinadi? Qachon agarda u ko'rsa, Jaloliddinga o'xshaganlar chiqdi desa. Beruniylarga o'xshagan odamlar chiqdi, Xorazmiylar chiqdi. Biz ularga borib hech narsa deya olmaymiz desa, ana shunda chekinadi. Tushundinglarmi? Shuning uchun vatanni hech kimga biz berib qo'ymasligimiz kerak va eng asosiy maqsadimiz O'zbekistonni rivojlantirish uchun hissa qo'shishimiz kerak va doimiy ravishda O'zbekistonni bayrog'ini yüksekleri ko'tarishimiz kerak. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sağ bo'ling. Rahmat. Ma'rifat bo'lgan, rahmatga boy bo'lgan ma'lumotlarni yetkazganingiz uchun endi bizda iltimosimiz bo'ladi. Xo'p. İltimosimiz siz bizni sevimli ustozimiz, rahmatli fazilatli shayxim, ustozimiz rahmatullohi. Eng sevimli yaqin shogirdlardan bo'lgansiz. Juda ko'p yillar davomida birga bo'lgansiz. To'g'ri. Shu bolalarimiz, shu qizlarimiz kelajakda olim, alloma bo'lsin, kamida vazir bo'lsin. Mana xohlasa sizlar o'zini o'qishi kerak bo'lgan dasturlarni o'zlashtirgandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarida, Kanadaga borib, oliy ta'lim muassasalarida o'qiydi. Inshaalloh shunaqa yaxshi niyatlar qilibmiz. Kamida kongressmen bo'lsin bu yerda, buyuk, katta bir yirik biznesmenlar bo'lsin, olimlar bo'lsin. Hamisha shu O'zbekistonni, vatanimizni shon-shuhratini ko'taradigan, bayrog'ini yuksaklarga ko'taradigan shunaqangi bir xalqimizga xizmat qiladigan buyuk insonlardan bo'lsin. Shunga sizdan ustozimiz iltimos, shu farzandlarimizdan, shu o'quvchilarimizdan duo qilsangiz, bolalarimizga. Bo'ldi. Endi bir rahmat. Bitta rasmga ham tushaylikmi masalan? Fotosessiya bilan. Yo'q. Target International School. Improve your self-value.